Assalomu alaykum. Musofirda yurgan aka-ukalarim, ota-onam, bola-chaqam deb ishlab yurgan jigarlar, sizlar bilan yana men Hayot Baxmelov, do'stlar. Xudo xolasa bugun o'tgan safargi videoyimizga ko'p akalarimiz murojaat qildi. Murojaat qilganlarga ham javob berdik. Ko'p insonlar kommentariyaga yozib qo'yayotgan savollarini albatta qo'ldan kelsa javob beryapman. Xudo xolasa, agar hozirda bizni kimda-kim ko'rayotgan bo'lsa, albatta o'ziga kerakli savolini kommentariyaga yozib, obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Albatta javob beraman. Agar javob bermasam, sirasi obunadan chiqib ketishingiz mumkin. Albatta javobingizni olasiz, sirasi yozingiz kommentariyaga, men javob beradi beraman. Xudo xolasa. Do'stlar, bugun kelish va ketishga shu oyda qolgan reyslar bor. Biletlar senalar chiroyli qilib o'qib beraman, xudo xolasa. Ko'p akalarimiz men qaytishda o'qimaysan O'zbekistondan Moskva kelish degan uchun, mana O'zbekistondan Moskva kelish uchun mana boshda o'qib qo'yibman. Shu aka-ukalar juda ko'p insonlar yozibdi. Shu akalarimizni yozgani uchun o'qib berishga harakat qilaman. 18-sentyabrga xudo xolasa mana bismillahir rohmanir rohim deb boshladim. O'zbekistondan Moskvaga kelmoqchi bo'lgan aka-ukalarim albatta like, kommentariy yozib qo'yinglar. Sizlar uchun o'qib beryapman xudo xolasa. 18-sentyabr. Navoiy Domodedova do'stlar. 20 kilo bagaj, 5 kilo ruchka. Narxi 22 ming rubl. 19-sentyabr do'stlar. Samarqand Domodedova. Bagaj 23 kilo, 5 kilo ruchka. Narxi 23 ming rubl. 20-sentyabr do'stlar. Vodiy mana Andijondan Sheremetovaga. 20 kilo bagaj, 5 kilo ruchka. Narxi 24 ming rubl. Samarqand Domodedova do'stlar. 22-sentyabr. Samarqand Domodedova. 23 kilo bagaj, 5 kilo ruchka. Narxi 24 ming rubl. Sentyabr, 22-sentyabrga Termiz Sheremetova do'stlar, Termiz Sheremetova. 20 kilo bagaj, 5 kilo ruchka. Narxi 24 ming rubl. 25-sentyabr. Navoiy Domodedova do'stlar. 20 kilo bagaj, 5 kilo ruchka. Narxi 23 ming rubl. 27-sentyabr yana Andijon Sheremetova 20 kilo bagaj 5 kilo ruchka narxi 25 ming rubl. Do'stlar, sizlar uchun kelmoqchi bo'layotgan aka-ukalarimiz uchun O'zbekistondan Voha vodiydan mana reysni o'qib berdim. Xudo xolasa iloji boricha arzon narxlarda uchadigan reyslar. Xo'p, endi do'stlar, tayyor bo'lsanglar Moskva shahridan O'zbekistonga ketmoqchi bo'lgan aka-ukalarimiz uchun shu oyga reyslarni xudosi chiroq qilib o'qib beraman. Faqatgina do'stlar, iltimoslardan telefon qilganda zanglab tushsanglar yoki unda javob berishmasa to'g'ri tushunasizlar. Juda ko'p inson telefon qilyapti, WhatsApp, Telegram ishlaydi, mana tepada turib nomi. Telefon qilib Hayot Baxmelov tomonidan deb bemalol murojaat qilsanglar bo'laveradi. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim, boshladim. 21-ga do'stlar, 23 kilo bagaj, 5 kilo ruchka. Domodedova qarshi. Do'stlar, 7000 rubl. Vnukova Buxoro 19-sentyabrga 30 kilo bagaj, 5 kilo ruchka. Narxi 9000 rubl. Vnukova Navoiy Samarqand do'stlar, 19-sentyabrga 30 kilo bagaj, 5 kilo ruchka. Narxi 7000 rubl. Domodedova Buxoro 20-sentyabrga do'stlar, bagaj 23 kilo, 5 kilo ruchka. Narxi 7500 rubl. Domodedova qarshi 21-sentyabrga do'stlar. 23 kilo bagaj, 5 kilo ruchka. Ko'p inson dopanitni bagaj mumkinmi deyapti. Hamma bas o'qiyotgan reyslarni hammasi mumkin. 300 rubldan kilosi 3000 rubl, 4000 rublgacha dopanitni bagaj. Hozir o'qiganim Domodedova qarshi 7000 rubl ekan 21-sentyabrga. Vodiyga Domodedova Farg'ona 21-kunga do'stlar 23 kilo bagaj, 5 kilo ruchka. Narxi 8000 rubl. Hozir o'zingiz telefon qilinglar, xudo xolasa mana siraz bugun videoda olyapman. Siraz bugun qo'yaman. Sveji video sizlar uchun, do'stlar. Domodedova qarshi 22-sentyabr, 23 kilo bagaj, 5 kilo ruchka, 8000 rubl do'stlar narxi. Vnukova Buxoro 24-kunga do'stlar 30 kilo bagaj, 5 kilo ruchka, 9500 rubl. Domodedova Buxoro 24-kunga 7000 rubl. 23 kilo bagaj, 5 kilo ruchka. Vnukova Buxoro 26-sentyabr. 10000 rubl. 30 kilo bagaj, 5 kilo ruchka. Do'stlar, Vnukova Navoiy Samarqand do'stlar 30 kilo bagaj, 5 kilo ruchka. Narxi 6000 rubl. Domodedova qarshi 29-kunga do'stlar oyda oxiriga.
8500 bo'l 23 kilo bagaj 5 kilo rushnoy. Damadedo Navoiy Samarqand do'stlar 29-chi soyga 23 kilo bagaj 5 kilo rushnoy 8000 bo'l. Do'stlar, shu o'qiyotgan reslarim, o'qiyotgan seynalarim bor seyna, realni men o'zimga misol qo'shib bir narxlar aytilmayapti. Hammasini pospiska chiroyli qilib qo'yib qo'yayapman. I Telegram kanalimga ham tashlayman. Bilasizlar, hamisha kanalim Telegram kanaliga qo'yib qo'yaman. Bemalol obuna bo'lsangiz, shu spiskalarni chistosi vaqti soatlariga tushuntirib, chiroyli qilib chiqarib qo'yganman. I do'stlar, mana O'zbekiston havo yo'llari Domodedovadan Namanganga 23-chi kunga do'stlar arzon bilet ekan 7000 rubl ekan 23-chiga do'stlar. Abratna kelmoqchi bo'lganlar uchun do'stlar 24-chiga abratna qaytar ekan shu reys abratna do'stlar Namangan Moskva Domodedovga qaytar ekan 24-chi kunga 22500 rubl. Men bilishimcha do'stlar kelishga juda ham arzon, ketish to'g'ri 1000 so'm yoki 500 so'm qimmat o'tpagan, lekin do'stlar kelish ancha arzon ekan bir hisob kitob qilib sizlarga misol iloji boricha arzonroq biletni tavsiya qilyapman. Agar bundan ham arzon topsanglar, albatta qayer sizlarga udobno bo'lsa cho'ntaklar bob, ko'ngillar chopgan joyda olishlarini so'rab qolardim. Do'stlar, sizlar bilan har doimda hayot Ahmedov bo'ldi. Do'stlar, iloji bo'lsa podpiska qilib, bitta-bitta like bosib, o'zingizning fikringizni kommentariyaga yozing. Albatta savollaringizga javobni inshaalloh vaqtim tez qilib iloji boricha sizlar uchun ajratib javob berishga harakat qilaman. Xo'p akalar, musofir turgan akukalar, o'zingizlarni Alloh panohida asrasin. Do'stlar, bundan keyingi video kargo yuk jo'natmoqchi bo'lsangiz, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Ishonarli 100% Xudo xolisi uyingizga yetkazib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, musofir. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Mana mashinamiz keldi. Xudo xolisi yuklarni jo'natyapmiz. Kimdan-kim yuk bermoqchi bo'lsa, Sankt-Peterburg Moskvadan bemalol akukalar yuk bera olasizlar. Xo'p, qani unda ichkariga kirib bir qator sizlarga ko'rsatdim. Mana akukalar, Xudo xolisi yuklar yuklanyapti. Ha, ko'rib turganlarni. Chiroyli qilib yuklanmoqda. 25 kg. İşte jarayonimiz. Kimdan-kim yuk bermoqchi bo'lsa, bemalol mana akukalar, Xudo xolisi hammani yuklandi. Inshaalloh 10 kun, 15 kunda uylarda bo'ladi. O'zbekiston nomerda. Agar Xudo xolisi oqiyo sizga. Sog' bo'linglar.